Hech kimga sir emaski, braziliyaliklar futbol bilan yashab, futbol bilan nafas olishadi. Har qalay 5 marta tasodifan jahon chempioni bo'lishning iloji yo'qligini hammamiz bilamiz. Braziliyaliklar asosiy vaqtlarini mashg'ulotlarda, maydonda o'tkazishadi. Assalomu alaykum. Men shu trenirovka jarayonini syomka qilmoqchi edim. Yo'q, bizga faqat g'alaba kerak. Shuning uchun vaqtimiz yo'q, davay. A sizdan syomka olsak bo'ladimi, intervyu? Vaqt yo'q. Ko'rib turganingizdek, braziliyaliklar kuniga 5 mahaldan mashg'ulot o'tkazishadi. Bizning futbolchilar esa mashg'ulotga borib ham o'tirishmaydi, chunki ular stadionda yashashadi. Assalomu alaykum. Telefonim bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men aniqa televideniyadan men syomka qilmoqchi edim. Nimani syomka qilasan? Shu trenirovka jarayoni. Yo'q, Qachondan beri trenirovka qilasizlar? Tingalimiz yo'q, faqat g'alabani o'ylayapmiz. A sizchi? Uyga ham bormayapmiz. Ha, yaxshi. Ey, qashtiring. Ey, bolalar choyxonadan dummadan oshirma tayyor turibdi. Televideniyadan kelishdi. Televideniyadan? Ha, trenirovka qilishdi. Anaqa, hokim siz bolalar haqida nima deya olasiz? Bolalar aybi yo'q. Bizga harakat qildi. Hamma aybmandi, iste'foga chiqaman. Anaqa.